Assalomu alaykum, vatandoshlar. Mana sizlarga bugun qizil rangdagi kreslo, stol, stulimizni ko'rsatib o'tamiz. Hop, kommentariylarda har safar "Aka, bir xil rang ko'rsataverasizmi?" degani uchun bugun o'zgacha rang, qizil rangda. Kimga qizil yoqsa, shu rang uchun qizartirib bitta like deb bosib qo'yamiz, aziz do'stlar. Hop, buni narxi 800 ming so'm chiqargan, ozgina kelishiladigan joyi bor, oltitalikniki. Hop, buni hozir egalariga olib borib topshirib, Xudo xohlasa, yaxshi kunlarga xizmat qilsin deb aytamiz. Qizil rang juda chiroyli chiqadi. Hop, trubalari aytib o'tganimdek, 0,8,5 truba. Oddiy краска deganlar uchun oddiy краска tepib berganmiz. Порошка o'zi, порошок краска tepiladi. Ular akamiz oddiyroq краска bo'lsin deganlar uchun oddiy краска tepib berdik. Laminatlari, hop, 90 ga 1,35 bo'ladi. Gulli laminatlar o'ta chiroyli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon nomerlarimiz 94 889 83 73 ga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bizni manzilga kelib olsak, Namangan viloyati, Pop tumani, Patir bozorida. Hop, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga bitta like va подписка tugmasini ayamaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.